Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bizda hozirda Amerika Qo'shma Shtatlarini ko'zga ko'ringan universitetlardan biri bu Wyoming universitetidamiz. Men O'zbekistondan, demak, vakilman. Bu yerda yana O'zbekistondan vakillar bor. Mana ko'rib turibsizlar, bu yerda mana O'zbekistonning bayrog'i. Marhamat. Bu yerda esa Buyuk Ipak yo'liga o'z vaqtida qaysi davlatlar kirgan bo'lsa, o'shalarni, demak, o'shalar to'g'risidagi ma'lumotlar, mana Turkmaniston, mana O'zbekiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, marhamat. Aynan Wyoming universitetida, ayniqsa O'zbekiston san'atiga Wyoming o'qituvchilarini, professorlarini va studentlarini qiziqishi nihoyatda katta. Marhamat, oldimda Zamira Salim. Ushbu inson O'zbekiston raqs san'atini mana shu yerda butun Amerika Qo'shma Shtatlariga namoyon qilyaptilar. Qandaysiz? Mana shu tadbirga menimcha bir sanoqli daqiqalar qoldi. Bu yerda sizning asosiy vazifangiz qanaqa? Assalomu alaykum. Avvalambor, mana vazifam shu o'zbek raqsini bilan ishtirok etish. Men shu bu universitetga 3 yildan beri kelaman. Har yili biz Navruz bayrami o'tkazishadi. Buni o'tkazayotganda bu shu yelib yugurib, mana shu universitetda oliy talabalardan o'zimiz o'zbekistonlik Dilnozaxon uyushtiradilar. И biz ularga yordam tariqasida kelib O'zbekistonimizni san'atidan himoya qilamiz bu amerikalik yurtdoshlarimizga. Abbos aka Qosimov, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sog'ingiz yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Rahmat. Bugun mana butun Amerika xalqiga, mana shu yerda qatnashayotgan, demak, amerikaliklarga bizni O'zbekistonni milliy, demak, shunday instrumentlarni ko'rsatib beradilar, chunki bu narsa ham bir madaniyatni eng asosiy qismlaridan biri. Siz nimada? Nima uchun siz shunaqa number 1 siz? Chunki men bilaman, yaqinda mana Londonga ketyapsiz. Buni olib butun dunyoda ayni mana shu doira bilan bo'lmagan davlatingiz qolmadi. Siz nimada? Bunda sir yo'q, shu hammasi mehnatdan. O'zbek doira san'atini butun dunyoga tanitish niyatida. Men hozir Amerika Qo'shma Shtatlarida yashab yuraman. Shu sabab eng zo'r joylarda, Kaliforniyada. Kaliforniyada shu sababli ham kelganman shu Amerikaga, shu o'zbekimiz san'atini ko'tarish uchun. Ba'zida masalan mendan so'rashadi. A nima uchun men siz bu yerda yuribsiz Amerikada? Axir masalan O'zbekistonda ham shu media proyektlarda ishtirok etsangiz bo'ladi-ku. Men aytaman, albatta. Lekin meni eng asosiy maqsadim bizni o'sha bir-birimizga o'zbekni o'zbekka maqtamasdan yoki faqatgina qo'shni respublikalarga, balkin Amerika, Avstraliya, qolaversa Buyuk Britaniya va barcha Yevropa davlatlariga mana shu madaniyatni ko'rsatish. Fikrimiz juda bir xil ekan. Men ham xuddi shu fikr qo'shilaman. Chunki men Amerikani tanlaganim maqsad, Amerika hamma biladiki, butun dunyoning sentri. Albatta. Agar men Amerikada mashhur bo'lib, Amerikada tanishni boshlasangiz, butun dunyo tanishni boshlaydi. Shuning uchun ham men Amerikaga kelib, Amerikada yashab, baribir o'zbegimni nomini ko'tarib, o'zbek bo'lib, o'zbekcha gaplashib, o'zbekning to'pisini kiyib, o'zbekning kiyimini, o'zbekning doirasini butun dunyoga tanitib yuraman. Mana bu yerda ko'rib turibsizlar, hammasi deyarli hamma mana amerikaliklar bu yerda va bu yerda barcha davlatlardan vakillar ham bor. Hi, hello. How are you? Good. Yeah. I'm Otterbeck, nice to meet you. Nice to meet you, I'm Brandon. Brandon, you look really good. Oh, thank you. I like this cap. Well, thank you. Yeah, yeah. This is from Uzbekistan. Have you heard about Uzbekistan? A little bit. So I've been learning a lot as I help to prepare for this event. Yeah, nice. I've learned some dances and I guess I expect I'm going to learn a lot. Yo'lingizda bir kunlik bir qarorga bog'liq bo'lgan maxsus bir show.
take the hat, I can pick it up. I can take the hat, I can pick it up. Mr. Otabek TV kanaliga albatta obuna bo'lsa degan umid qilaman va Mr. Otabek TV kanalida ko'rishganda ko'rishguncha.